Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga mayizning foydali xususiyatlari haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Avvalgi video lavhalarimizda ham mayiz haqida ko'p va xo'p gapirganmiz. Bugun mayizning miya faoliyatiga dam berishini aytib o'tamiz. Ushbu video lavhadan so'ng albatta har kuni qishin yozin tinmay mayiz yeyishingiz aniq. Demak, mayiz juda kaloriyaga boy mahsulot bo'lib, undan kam qonlik, quvvatsizlik, immunitet pasayishi va asablar taranglashuvida foydalaniladi. Yangi uzilgan uzumga nisbatan mayizning shifobaxshligi yanada kuchliroq bo'ladi. Oq uzum mayizi asab tolalarini mustahkamlab, ichaklarni toksin va infeksiyalardan tozalasa, qora uzum mayizi esa asab taranglar uchun eng foydali darmondori, ya'ni asabni tinchlantirib, charchoqni oladi. Muntazam mayiz iste'mol qilish og'iz bo'shlig'i kasalliklarida ham asqotishi mumkin. Mayiz suvi esa milk shamollashi, stomatit yaralari hamda yo'talga foydali hisoblanadi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Doimo mayiz iste'mol qilishga harakat qiling. Albatta, kam qonlikda ham foydalidir. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.